navbatdagi mavzumiz demak tub va murakkab sonlar murakkab sonlar natural sonning bo'luvchilari albatta natural bo'luvchilar natural sonning bo'luvchilari demak dastlab tub songa ta'rif bersak tub son birga faqat birga faqat birga va o'ziga bo'linadigan o'ziga bo'linadigan sonlarga aytiladi sonlar demak tub son deb faqat birga va o'ziga bo'linadigan sonlarga aytiladi eng kichik dastlabki tub son demak ikki keyingisi uch besh yetti o'n bir o'n uch va hokazo demak tub sonlar cheksiz hisoblanadi yagona juft tub son bu ikki qolgan barcha tub sonlar tog' tupsan, son hisoblanadi murakkab son murakkab son murakkab son demak kamida uchta bo'luvchiga ega natural sonlarga hisoblanadi kamida uchta bo'luvchiga ega demak kamida uchta bo'luvchiga ega natural sonlar bular murakkab sonlar deyiladi misol uchun to'rt olti sakkiz o'n ikki o'n besh va hokazo demak ushbu murakkab sonlarga misol tariqasida bu sonlarni aytish mumkin endi biror bir, bir sonni tub yoki murakkabligini aniqlash ayrim holatlarda o'quvchilarda qiyinchilik tug'diradi masalan bir yuz bir sonini tubmi yoki murakkabmi degan savolga ko'pchilik o'ylanib qoladi albatta aksariyat o'quvchilarimiz bir yuz birni bir qarashda ikkiga bo'linmaydi uchga bo'linmaydi beshga bo'linmaydi shu yerni o'zidayoq qaysidir ma'noda tub son deb baholab olishadi aslida unday emas har qanday a sonni demak tub yoki murakkab ekanligini tekshirish uchun tub yoki murakkab demak tub yoki murakkab ekanligini tekshirish uchun bu a sonini a sonini a demak natural son a sonini ildiz osti a sonidan sonidan ortiq bo'lmagan ortiq bo'lmagan ya'ni katta bo'lmagan tub sonlarga bo'lib tekshirish yetarli hisoblanadi demak ortiq bo'lmagan tub sonlarga bo'lib tekshirish bo'lib tekshirish yetarli hisoblanadi hisoblanadi keling mana shu bir yuz bir sonini tahlil qilamiz bir yuz birdan demak ildiz chiqaradigan bo'lsak demak taxminan o'n hosil bo'ladi o'ndan ortiq bo'lmagan tub sonlar bular ikki uch besh hamda yetti bu sonlarni birma bir bir yuz birga bo'linadi yoki yo'q degan savolni ko'rib chiqamiz demak bir yuz bir ikkiga bo'linmaydi 5 ga 3 ga bo'linmaydi 5 ga bo'linmaydi 7 ga ham bo'linmaydi demak bu 4 ta tekshirishdan keyin xulosa qilish mumkin demak 101 tub son ayrim holatlarda aytaylik 289. aynan xuddi shunday savol tub yoki murakkab demak tub yoki murakkab degan savol qo'yildi yuqorida aytilgandek bu sondan demak ildiz chiqariladi ildiz chiqarsak ahamiyat bering bu yerda butun o'n yetti soni hosil bo'ladi qoidamizga ko'ra demak ikki yuz sakson to'qqizni o'n yettidan ortiq bo'lmagan barcha tub sonlarga bo'lib tekshirib ko'ramiz demak o'n yettidan ortiq bo'lmagan barcha tub sonlar 2, 3, 5, 7, 11, 13 o'n uch va o'n yettini o'zi ham demak bunga kiradi sabab ortiq bo'lmagan deyilyapti kichik deyilmayapti bunga ahamiyat berish kerak demak e, b tekshiruvlar natijasida 289 ni demak 2 ga bo'linmasligi aniq 3 ga ham bo'linmaydi o'tgan mavzumuzdagi qoidaga ko'ra demak 2, 8, 9 raqamlarining yig'indisi demak bu 19 ni tashkil qiladi demak 3 ga bo'linmaydi oxirgi raqami to'qqiz bo'lgani bois beshga bo'linmaydi yettiga tekshiramiz demak yettiga ham bo'linmaydi o'n birga o'n birga bo'linish qoidasiga ko'ra tekshirishimiz mumkin o'n birga ham bo'linmaydi ikki yuz sakson to'qqizniemak o'n uchga tekshiramiz o'n uchga ham bo'linmaydi oxirida demak ikki yuz sakson to'qqizni agar o'n yettiga bo'lsak bu butun yani, bu, son chiqadi e bu ham javob o'n yetti ya'ni ikki yuz sakson to'qqiz o'n yettiga bo'linadi demak ushbu ikki yuz sakson to'qqiz sonimiz demak murakkab son deb xulosa qilishimiz mumkin demak murakkab son sonni tub yoki murakkab ekanligini aniqlaganimizdan so'ng arifmetikaning asosiy qoidasi yoki asosiy sha xossalaridan biri har qanday sonni kanonik ko'rinishda yozish mumkin ya'ni o'sha işte, tub ko'paytuvchilarga ajratish mumkin deyiladi xohlagan n natural sonini demak umumiy holda demak p bir darajasi alfa bir p ikki darajasida alfa ikki p uch darajasida alfa uch va hokazo demak katta tub bo'luvchiga ega bo'lgan n soni haqida so'z yuritilyapti mana shunday ko'rinishga keltirish mumkin demak buni oddiy misollarda ko'rsak keling mana eni o'n ikki deb oladigan bo'lsak o'n ikki natural sonni demak natural bo'luvchilariga ketma ket ya'ni aniqrog'i tub bo'luvchilariga bo'lsak ikkiga olti hosil bo'ladi yana ikkiga bo'lsak uch demak uch uchni uchga bo'lgan paytimizda demak bir xulosa qilish mumkin demak o'n ikkini ikkining kvadrati ko'paytirilgan uch deb tasvirlash mumkin ahamiyat bering mana bu yerda demak mana pe bir P2 ve hakoza PK sonları bu türlü tüp sonlar. Türlü tüp sonlar. Türlü tüp sonlar. Alfa 1, alfa 2 ve hakoza alfa K sonları ise demek bunlar natural sonlar. Natural sonlar. Kan nedir natural sonlar? Demek kursatçılar. Bu yerde demek bana P1 2 geting, P2 3 geting, alfa 2 ga teng alfa 2 esa 3 1 uchni birinchi darajasi'i ishtirok bir etgani 1 ga teng demak shu tariqada demak xohlagan murakkab sonni demak xuddi shunday ko'rinishda kanona ko'rinishda tasvirlash mumkin ekan endi murakkab sonning bo'luvchilari soni haqida to'xtalamiz demak bo'luvchilar soni sonning bo'luvchilar soni demak albatta natural sonning bo'luvchilar soni bu tau harfi bilan belgilanadi demak tau n deb o'qiladi demak tau n tau n o'qilishi bu tau n yuqoridagi demak mana bu bundan oldingi qoidamizda o'sha kanonik ko'rinishga keltirilgan sonni darajalariga birini qo'shib o'zaro ko'paytirish orqali hisoblanadi demak ya'ni o'sha alfa 1 ning e 1, alfa 2 plyus bir va hokazo alfa k plyus bir demak jami ko'paytma holatda masalan bu yerda 12 sonini keling dastlab bo'luvchilarni o'zimiz sun'iy ravishda demak aniqlab topib chiqaylik og'zaki 12 demak 1 ga bo'linadi 2 ga, ga, 3 4 ga, 6 ga va 12 ga. 1 2 3 4 5 6 demak jami 6 ta bo'luvchiga ega ekan oltita bo'luvchi mavjud yuqorida aytilgan demak formulaga ko'ra ya'ni tau n formulasiga ko'ra o'n ikkining bo'luvchilarini demak hammasini mana bu tartibda alohida -ta, alohida -ta topib sanamasdan tub sonlarning demak darajalariga birni qo'shib ko'paytirganda ham o'sha demak bo'luvchilar sonini aniqlash mumkin ya'ni aynan o'sha yuqoridagi javob bilan mana ko'rinib turibdiki demak ikkalasi ham bir xil bundan qanday xulosalar qilish mumkin agar son tub sonning kvadrati bo'lsa demak 3 ta bo'luvchiga ega xolos 3 ta bo'luvchi 3 ta bo'luvchiga ega tan formulasiga ko'ra albatta 2 plyus bir demak ni tashkil qiladi yoki misol uchun n soni p ning kubi p birni kubi p ikkining demak kvadrati ko'paytirilgan p uch ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa bu sonning demak bo'luvchilarni soni uch qo'shilgan bir ikki qo'shilgan bir demak bir qo'shilgan bir natijada bu ko'paytirmani hisoblasak demak 24 ta, ya'ni ushbu sonda 24 ta bo'luvchi mavjud ekan bunga misol tariqasida demak ayrim sonlarni demak o'sha bo'luvchilar sonini aniqlaylik <laughs> deylik mana dastlab ming ya'ni tau ming deb yoziladi ya'ni ming sonining sonların, bo'luvchilar sonini toping degan so'z bilan ekvivalent demak bevosita aynan bir xil mingni tub ko'paytuvchilarga ajratamiz ikkiga bo'lamiz besh yuz ikkiga ikki yuz ellik ikkiga ak bir yuz yigirma besh keyin beshga bo'lamiz yigirma besh yana beshga besh beshga bo'lamiz bir demak natijada ming bu ikkining kubi ko'paytirilgan yani beshni kubi bu yerda demak p bir ikkiga teng p ikki beshga teng demak bu p bir bu p ikki demak darajalar mana mana bu uch demak alfa bir ikkinchi uch esa bu alfa ikki formulamizga ko'ra demak daraja ko'rsatkichlariga birni qo'shib ko'paytiramiz Demek ta ming bu 16 oltiga teng ya'ni o'n oltita bo'luvchiga ega natural son hisoblanar ekan bo'luvchisi mavjud endi shu o'rinda o'sha yana o'n ikki soniga qaytadigan bo'lsak bu yerda o'sha sonni bo'luvchilarini o'sish tartibida yozganda ajoyib xususiyat mavjud keling mana bu yerda boshqatdan yozib ko'raylik 12 ikkini demak bo'luvchilarni yana yozamiz ketma ket o'sish tartibida osish tartibida ahamiyat bersak mana bu birinchi va oxirgi bo'luvchining bır ko'paytmasi bir biriga ko'paytirsak o'n ikkini beradi ikki va olti demak bo'luvchilarni ko'paytmasi ham o'n ikkiga teng qolgan demak mana uch hamda to'rt bo'luvchilarnin ko'paytmasi ular ham o'n ikkini beradi ajoyib hossa demak xuddiku demak ikkala tomondan bu tomondan boryapmiz orqadan eng oxirgi raqamdan o'rtaga qarab siljiyapmiz har bitta qadam tashlaganimizda demak hosil bo'lgan juftlikdagi bo'luvchilar ko'paytmasi aynan shu sonni o'zini beradi bundan xulosa qilish mumkin demak o'n ikki sonining sonining bo'luvchilari bo'luvchilari ko'paytmasi ko'paytmasi o'n ikkinideak kubiga teng ya'ni bo'luvchilar soni oltita bo'lgani sabab har ikkita bo'luvchini ko'paytmasi o'n ikki bo'lganligi boisdan demak oltini yarmi ya'ni darajada o'n ikkining kubi hosil bo'ladi umumiy holatda demak formula qilish mumkin n sonining en sonining bo'luvchilari ko'paytmasi bo'lhlarni ko'paytmasi bu n darajasida tau n bo'lingan ikki formula orqali aniqlanadi tau n demak bo'luvchilarni soni ikkiga bo'lganimizga sabab darajada işte bo'livschilar sonini yarmi bo'lishiga iqror amin bo'ldik chunki har ikkita bo'luvchini ko'paytmasi kopay o'sha enni ya'ni o'sha sonni o'ziga teng bo'lyapti